Hammaga assalomu alaykum, hurmatli aka ukalar. Kabutar ishqi bozori bugun Andijon soy kabutar bozoridamiz. 16 aprel 2026 yil. Обзор ni shu yerdan boshlaymiz. Ichkariga kirib ketamiz. Shu bilan to'g'ri ketib ichkariga kirib ketamiz. Sizlar bahona bir maza qilib aylanamiz bozorda. Bu tomonda ham yaxshi Andijon kabutarlar chiqib qoladi, bir qator olib ketamiz. Mana chilla, hakkalar. Обзор ni boshlashdan oldin ayrim insonlarga tegishli bu gapim. Ba'zi insonlar hali meni kaptarga qanchalik tushunishimga qiziqib qolyapti. Undan ko'ra soqqana qilinglar, gazini bosinglar, akalar. Sizlarga doim omad tilayman. Men qanchalik tushunish, tushunmasligimni o'ylab, diqqat bo'lib yurmanglar. Biz endi qo'ldan kelgancha обзор larni qilib beramiz. Endi o'zbekmiz, u bir-birimizni поддержка qilishimiz kerak. Omad tilab qo'yish kerak. Undan ko'ra omad tilash kerak. Men sizlarga hamisha omad tilayman. Bu kaptarlar kimdan aka? Bu Muhammadjon, qarab qo'yasiz. Egasi yo'q. Ketaveramiz ekan. Sizdanmi? Sizdanmi, aka? Aka, nechi puldan ekan? O chillar nechi pul, aka? Bunlar 100 dollar deyapti. 100 dollar? 100 dollar ekan, eski oldingi chillardan. Mana hakkachi? Hakka 100 ming so'm. Qolganlarichi, aka? Qolgan mana 200 dollar bor qora hakka. Qora hakka 200. 100 dollar oqlar, voy 400 ming. Aka, bu yerda uchayotganlari bormi? Uchqurlari bormi? Yo'q. Uchquri yo'qmi? Telefon nomerini beramizmi, aka? Aka bozorini bersin, yaxshi pullarga sotilib ketsin. Shunaqa akalar. Bular kimdan ekan? Uchqurlari. Mana shulari, buni ham ishqibozlari bor o'zini. O'zini ishqibozlari bor. Bularni narxi navolari nechi puldan? Aka, bular donaga 150 mingdan, aka, bular. 150 ming so'mdan. 150 ming so'mdan. Tanlab rosa uchar ekan mana shular. Bularchi, aka? Bular o'zimizdan, aka, bular har xil narxlar. 1 milliondan, aka. Novvotlar 1 milliondan. Mana novvot ishqibozlari aka. Chiroyli hakkalar, novvotlar ekan. Mana novvot ishqibozlari. Bular tayyor jup ekan, a? Moda, ha, ikkovi ham. Ikkovi ham moda. Ikkovi ham moda ekan. Bular bor mana, ikkovi ham juvon. 300 ming deyapmiz, aka. Ozgina kami bor. 300 ming so'mdan. Kami bor ekan. Hakkani nechi pul dedingiz? Qora aka moda, aka, uni 100 ming deyapmiz, kami bor. 100 ming so'm. Biraz tez ketmoqchi. Mana akalar, ko'ringlar, yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Aka, telefon nomeringiz nechi? 77lik 77lik 3 0 10 77. 3 0 10 77. Aka bozorini bersin. Yaxshi pullarga sotilsin. Ha. Sog' bo'ling. Ha, uchqurlar kimdan ekan? Tog'a, bu uchadigan zo'rlari bormi? Uchqurlari bormi? Ha? Qora dumlar ham, qora dumlar uchar ekan. Hakkalarchi? 1 milliondan deyapman. Ha, uchirmadi. Narxi nechi pul qora dumlarni? 150 ming so'mdan. 150 ming so'm jupi. Bolasi 3 lira deyapti-yu, bilmayman. Aka, uchqurlari yo'qmi? Zo'r uchadi. Bozorini bersin. Narxlarni bilib qo'yamiz, akalar. Narxlarni bilib qo'yamiz. Uchqurlar kimdan? Egasi. Egasi yo'qmi? Aylanib yuribdi. Hakkalarni egasi kim? Hoji aka, sog'ligingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Bular narxi nechi puldan ekan bularni? Hakkalarni. 150 mingdanmi? Uchiryapsizmi? Uchirmi? Uydami? Uchmayapti, uchirmaysiz. Rosa uchadimi? Ne telefon nomeringiz necha, Hosh tog'a? Hosh tog'a, telefoningiz necha? Telefon nomeringiz necha? Ne 99lik, ha. 086 07 54. Hakka uchiraman deganlar endi bir to'p qilib uchursanglar bo'ladi, endi uchadi bular lekin. Uchadi. Hosh tog'a uchirmagan ekan. Savdoyingizni bersin ochlig'i. Rahmat. Sekin. Mana harakatdamiz. Sog' bo'ling, ko'rsan. Uchqurlar kimdan aka? Sizdanmi? Uchqurlar nechi puldan? Har xil misol. Ha. 30 mingdan tortib 150 minggacha bor mana. Kimga kerak bo'lsa mana tanlab. Ichida zo'r uchayotganlari bor, o'yinchilari bor. O'ynab uchib. O'ynab. Qanoti borki uchib o'ynaydi akalar. Ya endi zo'rini so'rashyapti-da. Endi zo'rini O'yinchi hali biz zo'r, ham ha. olamiz, sotamizda hali. Tirikchilik, To'g'ri, ha. haqiqatni aytish kerakda. To'g'ri, tirikchilik. to'g'ri. Yo'natib. Telefon nomeringiz nechi? Telefon tutmaymiz odam. Ichida uchqurlari bor ekan, lekin telefon nomeri yo'q ekan. Yaxshi pullarga sotilib ketsin, oshto'g'a. Bular ham sizdanmi? Mana shular ham uchursanglar uchadi endi, oshto'g'a tirikchilik ekan. Ha, tirikchilik. Bular nechi puldan nechi pulgacha narxini bilib beramiz. 100gacha. 30 mingdan 100 minggacha. 50 ming har xili bor. Sog' bo'ling. Tirikchilik bu. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Bozoringizni bersin. Hakkalar. Hakkalar kimdan ekan? Hakkalar. Foyda qilmasangiz keyin gapiravering, o'ylamang. Egasi yo'q, indamayapti-yu. Oqlarni kimdan ekan? Egasi yo'q. Indashamayapti. O'tib ketaveramiz. Bozoringlarni bersin. Bular kimdan ekan? Sizdanmi, aka? Charchamayapsizmi? Nechi puldan nechi pulgacha ekan? 200 ming, 400 ming. Uchqurlari bor sizda. O'ynab uchadiganlari bor akamizda ko'p olib chiqadi. Telefon nomeringiz nechi? 90 8 06 62. 758 06 62. Jalaquduqdan, Jalaquduqlik aka ukalarga salom. O'ynab uchar ekan bular. Kamaytirib berasiz, xudo xohlasa. Bozoringizni bersin. Bular kimdan ekan sizinglar? Sizalar ha, nech pul sizalar? Sizalar 1 million deyapti. Uchib yorib uchishdi. Uchib o'ynaydimi? O'ynab, ja o'ynab yubormaydi, ammo uchadi. Yaqinda chiqqan juvonalar endi birinchi marta juftlar Ha. Ja o'ynab yubormaydi ekan, lekin uchar ekan akalar. Kamini qilib berasizmi ichi? Birini, ha, bozor. Kamini qilib berar ekan, oshlig'i. Telefon nomeringiz nechi? Xum qo'yib qo'ygan ekan. Ha. Olaverdi. Mana modasi nariga nari. Mo moda ekan, mono nar ekan. Telefon nomeringiz nechi? Nomerim uyda qolibdi. Hozir aytib beraman yo kerak. Ha, aytib bering, ha, telefon nomeri. 99lik, ha. 532 57 79. Bozorini bersin. Shunaqa gap. Assalomu alaykum. Aka, hormanglar. Yaxshimisizlar? Yaxshimisizlar? Ya, yuribdi, rahmat. Uchqurlar sizdanmi? Akamizga tirikchilik bu yerda uchadiganini bilmaydi. Olib endi o'tib ketaveramiz. Bular ham mana shu. Mana hakkalar. Hakkalar. Uchiraman deganlarga, hakka istayotganlarga. Bular kimdan ekan? Sizdanmi aka? Nechi puldan ekan bular? 150 mingdan kami bor. Uchiryapsizmi? Uchirmayapti ekan, lekin mana shular uchadi. Toblasa uchadi. Telefon nomeringiz necha aka? Telefon nomer. Mana shu yerda sotib yuboramizmi? Mana shu yerda sotar ekan, telefon nomeri yo'q ekan. Bozorni bersin. Mana uchqurlar bu yerda. Yana uchqurlar. Shunaqa gaplar akalar. Endi kaptarga zo'r, haqiqatda zo'r tushunadigan bo'lsanglar, bu ayrim insonlarga tegishli, yaxshi zo'rini chiqaringlar. Bir ko'rib turib, og'zimiz ochilib, jag'imiz tushib qolsin. Atrofidan ketolmay qolaylik. Qarz qilib bo'lsa ham oladigan darajada qilib yuboringlar, bozorga olib chiqsanglar ham hamma o'rab olib. Kaptarga yaxshi tushunasizlar ekan. Shunaqa qilinglar, zo'rini chiqaringlar. Nima dedingiz? Ha, Xudo xohlasa yaxshi niyat qilib olaverasiz. Alloh bersa hech gap emas. Bular kimdan? Nech puldan ekan bular? Ha? Nargisi 700, monisi 600, ikkovi ham nar. Na. Uchiryapsizmi? Uchadi? Uchar ekan. Telefon nomeri qancha? 95lik. 334 63 11 ha? Bular sizdan emasmi pastdagi chinni? Aka bozorni bersin. O chinnilar kimdan ekan qizil to'sh? Sizdanmi aka? Mo modami? Narimi? Mola moda, mola moda. Nech puldan narxlar bular? 1 million so'mdan. Kamini qilib berasiz qiziqqanlarga. Telefon nomeringiz necha? Telefon yo'q. Bozorda sotilib ketsin. Aka sog' bo'ling. Kabutar Andijonda siz chiqadi. Xo'p, sog' salomat bo'ling aka. Rahmat. Hormanglar. Uchqurlari bormi aka? Uchadiganini ko'pchilik so'raydi. Yo'qmi? Qoralar uchadi. Qoralar uchyaptimi? Ular nechi pul qoralar? 100 mingdan. Telefon nomeri beramizmi? 3 kur so'ragan. Ha. Sotilib ketsin. Bozorini bersin. Mana akalar bozorni bir tarafini oldik, nari tomonga o'tmadik endi. Shu ichkariga kirib ketamiz endi. Ichkaridan sekin bozorda обзор ini qilib ketaveramiz. Mana donlar ham sotadi sizlarga. Donlarni ham narxini bilaylik. Ancha bo'ldi donlarni обзор qilmaganimizga. Hormanglar akalar. Makkalar. Bug'doy ham вообще toza ekanda. Bug'doymi keling? Bug'doy rosa toza ekan a. Mana Gap yo'q, gap yo'q. Uncha changi ham uncha yo'q ekan. Nechi pul ekan bug'doy? 4,5 ming so'm. Makkachi? Qani makka? 6 ming, 5 ming. 6 ming, 5 ming so'm. Mana hozir asha o'tamiz. Toza donlar shopirilgan aka, ichida Ha, mana. narsalari yo'q aka. Icha-picha kamini ham qilib berasizmi aka? Pochta deb bo'lsa so'rashganlarga, ha aka? 5 ming so'm, 4 ming so'm dedingiz, mana mo ham rosa mayda ekan a. 6,5 ming so'mmi mana shu? Mana. Qolganiga nisbatan mayda ekan mana shu maydaroq 6,5 ming so'm. Mana mo ham mana shu makka ham zo'r ekan. Bular nechi pul? 10 ming so'm. Juvarilarchi? Oq juvarilar. 8 ming so'm, 9 ming so'mdan ekan. Aka telefon nomeringiz necha? 77lik 477 53 63. Mana don kerak bo'lsa, akamizga aloqaga chiqinglar. Pochta qilib bera olasiz aka, xudo xolasa. Alloh rozi bo'lsin aka. Kam bo'lmang, rahmat. Pochta qilib bera olar ekan akalar mana. Shunaqa gaplar, akalar. Bir-birimizni поддержка qilsak yaxshi. Omad tilaylar, qo'linglardan kelsa. Biz xursand bo'lamiz. Mo hakka maymana nechi pul ekan? Maymana 150 ming so'm. 150 ming so'm. Uchiryapsizmi buni? Yo'q, buni uchirmayapmiz. Uchirmayapsizmi? Bolalarni uchiryapmiz. Bog'lar uchyapti mana bog'lari. Bolalarni uchiryapmiz Ha, mana. bular nechi puldan? Uchyaptimi? Ha, bular 100 mingdan zo'r. 100 ming so'mdan. Uchqur o'yinchilari bormi uyda? Bor, bor. Bormi? Bor. Telefon nomeri bering aka. 414 414 93 22 78. 22 78. Akamizga aloqaga chiqa olasizlar. Bozorini bersin. Nerede ham qoqlar chiquvdi ekan. Qani? Nariyada ekan. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Charchamayapsizmi? Savdo qilyapsizlarmi? Ha. Chiroyli. Nechi pul ekan bu nari o'zi? 500 ming deyapti. 500 ming deyapti. 500 mingmi? 700 ming so'm. Pul qildingizmi? Yo'q, yo'q. Ha? Hozir. Ko'rilyapti ekan. Qolganlari nechi puldan aka? 1 million 700 ming. 1 million 700 ming so'm. Har xil ekan, mollar moda ekan a? Moda ekan. 2 oyga nechi pul berish mumkin? Aka, telefon nomeringizni aytchi, aka. Qolmadimi? Xudo xohlasa. Xudo xohlasa, aka. 33lik 021 24 66. To'rko'lda. To'rko'lda aka ukalar hammasiga alangalik salom. Ana shunda narda endi savdo qilyapti. Chamamda bu yerda sotilib ketadi, mana shu yerda o'zida undan ham. Mosi ham sotilib ketadi. Endi mabodo nasib bo'lib qolsa aloqaga chiqinglar. Aka bozorini bersin. Nallarni o'tolmaymiz. Pastda korobkalarda kaptarlar ko'rinmayapti, akalar. Bo'lmasam ochiqroq bo'lganda olib berardim sizlar uchun. Lekin pastda korobkada вообще kaptarlar ko'rinmayapti. Jo'jalar mana lab bo'ladi, jo'jalar ham chiqyapti hozir, jo'ja sezon. Hamma olyapti. Bular kimdan aka? Nechi pul aka bular? Akalar, 500 ming. Juppi bular. Oqchi. Oq moda. Ha, bular bir tovoq, u moda nechi pul buni? 400 ming. 400 ming so'm. Siz uchiryapsizmi aka, uchirmayapsizmi? Uchqunlarni. Telefon nomer beramizmi? Qiziqqanlarga aloqaga chiq. Agar qiziqsa 99lik 019 10 28. 10 28 aka bozorini bersin. Aka, juvonalar chiqibdi. Oq juvonalar, bular oqarib ketadi. Bir tulab. Juvonalar kimdan ekan? Sizdanmi aka juvonalar? Nechi puldan ekan juvonalar? Bir tovog'i 2 million aka. Bir tovoq ekan, mana ikki olsa. Bular 2 million. 2 million. Onochi? 1 million ekan. Bu 1 million so'm. Mana modachi? Aka, 1,5 milliondan aka. 1,5 milliondan. Ono nar ekan a? Ikki onar. Bularni nechi pul dedingiz? 1,5 milliondan donasi. 1,5 milliondan donasi ekan. Bular ham sizdanmi? Ha, sochlar ham. Chiroyli sochlar. Chiroyli ekan. Bular nechi puldan aka? 1 milliondan sochlar aka. 1 milliondan sochlar. 1 million mana juvona narimiz, 1,5 million juvona modamiz. Soch. Ha, bu ham soch. Aylanmaydi. Mana shu ham chiroyli ekan. Chiroyli gaplar bo'ladi. Bular bir tovoq emasmi? Bular bir tovoq. Bir tovoqmi ikkosi? Bitta mana sochli bolasi bor. Ha. 500 ming so'm kami bor. 500 ming so'm kami bor. Qiziqqanlar telefon nomeri aka 97lik 990 71 21. 990 71 21. 71 21. Mana soch, qora soch ishqibozlari aloqaga chiqinglar. Chiroyli ekan. Paypaqlari ham, panjalari ham toza ekan. Chiroyli kaptar bo'ladi. Xudo xohlasa inshaalloh. Ota-onasi o'zingizda, ota-onasini ham ko'rsatib, ana qilib bera olasiz qiziqarli. Telegram orqali to'liq ma'lumotni ota-onalarini desanglar, Telegramdan tashlab beradi ekan, xudo xohlasa ko'rib tekshirib ola olasizlar. Aka bozorini bersin. Mana bedana. Bedanalar nechi pul? 15 mingdan. Bular makiyonimi? Ha, makiyon. Makiyoni? Tug'yaptimi bular aka? Hammasi tug'yapti ekan akalar. O, tuxumlari ham turib 15. Aka pochta ham qilib bera olasizmi qiziqqanlarga so'raganlar? Namangandanmi aka? Namanganlik aka ukalarga hammasiga alangalik salom. Aka telefon nomeringizni aytchi. 88lik 680 680 0026. 0026. Aka bozorini bersin aka. Aloqaga chiqa olasizlar. Bular ham sizdan a? Ha, bizdan. Nechi puldan bu onam? 10 ming so'm, 45 ming so'm. 10 ming, 45 ming. Kaptarlarga vitaminlar. Akamiz ko'p olib chiqadi tayyorlab. Buni tagi bor a? Ha, tagi. Aloqaga chiqa olasizlar, pochta qilib beradi xudo xohlasa. Aka sog' bo'ling, bozorini bersin. Teddi ishqibozlar hali kamagar teddilar ham chiqibdi. Narxini bir qator so'rab beraman sizlar uchun. Bu nima edi? Mana nima, rapuri nima edi? Kamagarlar nechi pul? 400 ming. Jupa 400 mingmi? 400 ming. Mollar ham sizdan. Bular teddilar nechi pul bular? 100 dollar, jupa 100 dollardan. Ha. Bular qimmat, qimmat bo'lar ekan mana, qimmat ekan. Buni ham o'zini ishqibozlari bor, qiziqqanlar bor edi aka, pochta ham qilib bera olasizmi? Telefon nomeringizni aytchi. Hozir ukamizniki bular. Ha. Sizlarmi nomeringizni aytchi, qiziqqanlar bor, so'raganlar bor. Nomeringizni aytib bering. 90lik, ha. 256 256 0242. 02 40 42. Bular. Привозной mi yo o'zimizda chiqqan? O'zimizda mana shu yerda ko'paygan. Uchilyaptimi aka bularni? Hammasi uchyapti ekan. To'liq ma'lumotlarni mana shu telefon qilib ko'rib olaverasizlar akalar. Aka bozorini bersin. Hamma kaptarda o'zini ishqibozi bor akalar. Endi hammani qiziqishini hurmat qilamiz. Yoqtirgan kaptarni boqadi endi hamma. Shuning uchun hammasini bir xilda olaveramiz. Bular ham Allohning bergan bir biz uchun bir ne'mati. Juvonalar nechi puldan ekan? 1 milliondan deyapti egasi. 1 milliondan egasi yo'q ekan, aylanib yuribdi. Shunaqa akalar o'zini hammasini o'zini ishqibozi bor, o'zini yoqtirgani bor. Endi biz mononi baq deya olmaymiz. Men sizlarni qiziqishinglarni hurmat qilaman akalar. Narakangiz полосатый. Nechi pul aka? Buni 600 ming deyapti. Jupi qaysi buni? Yo'q, buni Ha. jupi 800 ming bular jupi. Bular 1 million. Bular jup 800 ming. 800 ming. Mana, u narni ushlab oldi. Mana shu narni ko'raylik aka. Narni ko'raylik. Коробка da ko'rinmaydi. Сизый ishqibozlari, полосатый ishqibozlari kamini qilib berasiz aka. Kami bor. Telefon nomeri. Kami bor. Telefon nomeri. 97 572 76. 97 572 76 76. 76 76. Mollari modami mana? Modasi. Modasi. Baquvvat ekan bu yer. Aka bozorini bersin. Bular ham sizdanmi? Ha, bular ham bizdan. Nechi puldan oxli? Bular 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor ekan. Hozir telefon nomeriga aloqaga chiqa olasizlar. Telegramdan bir video qilib bera olasizlar qiziqqanlarga. Ko'rib tekshirib ola olasizlar. Kaptarni o'zi ko'pchilik tushun bo'ldi. O'zi qanaqa kaptar baqishni o'zi hamma yaxshi bilyapti. Hamma o'zi tushunchasi baland bo'lib ketdi hozir. Bular kimdan ekan? Sizdanmi? Bular nechi pul ekan bular? 2 million. 2 million? Ota enasi o'zidanmi? Ko'rsatib bera olasizlar qiziqqanlarga. Nari nechi pul? Bono modachi? 500 ming. 500 ming. Mo qizil toshchi? 100 dollar. 100 dollar. 100 dollar ekan. Mana hozirgi juvonani ota onasi ekan akalar. To'liq ma'lumotlarda telefon nomeringiz nechi? 93lik 93lik 782 782 91 31. 91 31. Hozir bundan katta tovoqlarni sotaveramiz 200 dollar. Chiroyli chiqibdi juvonalar mana. Chiroyli ekan. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar mana. Soch qora soch baqaman deganlar. Ota enasi o'zida ekan. Hozir mana ko'rsatdik. Aka bozorini bersin. Yaxshi pullarga sotilsin. Sog' bo'ling. Do'stim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamayapsizlar? Mana shu yerdamisizlar? Hozir bir yarim soat u yoq bu yoq. Mana yerda. Chilla kimda? Sardor aka. Sardor Chilla. Chilla juvonalari nechi pul? 500 mingdan. 500 ming so'mdan kami bor ekan mana. Chil baqaman deganlar. O oxlarchi? 1,5 milliondan. 1,5 milliondan. 1,5 milliondan. 2 jup. 2 jup. Tayyor jup ekan ha bular. Telefon nomeringiz nechi aka? 90lik 90lik ha. 545 545 0107. 0107. Aka bozorini bersin. Kun Bular kimdan ekan? Avaz akadan. Avaz aka, sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat, o'zingiz ham yaxshimisiz aka? Chinnilar nechi pul? Chinni nechi pul mana? 1,5 million. 1,5 million. Hakkachi? Hakka 1 million. 1 million. Buchi chinni? Bu ham moda, bu ham Moda. 1,5 million. 1,5 million. Listina nechi pul? Bu 1 million. 1 million. Mol oxlar ham sizdan ha? Ha. Bir yo'la hammasini olib, keyin telefon nomerini olamiz akamiz. Bitta nar, qolgani moda. Qaysi nari? Mana u nar ekan a? Qaysi? Ha, mashina. Mana monona. Mona. Moda. Qolgani hammasi moda ekan a? Mana. Chiroyli moda ekan. Mono ham chiroyli moda ekan mana. Mono ham chiroyli. Moyam hammasi chiroyli modalar ekan. Kamini qilib berasiz aka? 1 milliondan. Modalari? Hammasi 1 milliondan mana moda istaganlar. Mononi bunday turingda mononi paypalari ham go'zal ekanda mana shuni ham. Rosa chiroyli ekan mana shu. Chiroyli moda ekan mana. Ana istarali kaptar. Kamini qilib berasiz. Xudo xohlasa aka qiziqqanlarga telefon nomeringiz nechi? Mono, moyam modami mono ham? Mana shu modani necha haydangda? Mana shu moda ham bo'yni bor, bo'yni uzun endi. Paypa ozroq ekan-da buni. Lekin oyog'i bor ekan. Mana yoqqaniga aloqaga chiqinglar. Mononi ko'zi ko'k ko'z moda ekan mana. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, kamini qilib beradi xudo xohlasa mana chinnilar. Bular nechi puldan aka? Chinnilar Chinnilar. Abzal qo'yaylik, Ha. o'ynash. Chinnilar Aha. 1,5 milliondan. 1,5 million. Hammasi 1,5 milliondan oqlar. 1,5 milliondan. Mana bir qator hammasini ko'rsatamiz. Mana ohnar narak nechi pul ohnar? 1,5 million. 1,5 million. Haydangchi. Mana. Kampar nar ekan. Bir qator hammasini olamiz. Yoqqaniga ko'rib, yana bir qator telegramdan tashlab bera olasiz. Mana chinni ham rost chiroyli ekan, chinni ham. Chinnilardan Chinni nar ham chiroyli ekan. Chiroyli emas. Mana bittasi. Figurasi ham chiroyli ekan mana shu. Mana bittasi mana. Chinni ishqibozlari aloqaga chiqinglar. Telefon nomeringiz nechi? 91lik 603 99 94. Uyda yana bor bilaman, ko'p kaptar sizda. Uyga o'tsanglar yana boshqa kaptarlar ham bor. Aloqaga chiqinglar aka, bozorini bersin. Yaxshi bo'lasiz. Bular kimdan ekan? Telefon nomer berasin, bermasin. Beramiz. Ha. Ya har safar nomer bermaydi. Bu hakkalar kimdan? Sizdanmi bu? Hakkalar nech bu? Hakkalar 1 million. Necha haydangchi o cho'p nimada? Jupi 1 millionmi? Ha, jupini ham bor. Jupi 1 million mana. Hakka polvon ekan mana shu hakka. Endi oldilari jicha. Bu kishmish Hakka. bu nimadan chiqqan? Qoralardan chiqqan. Qora bilan kishmishdan chiqqanmi? Mana shu jicha rang blesga yetishmayapti. Kaptar lekin polvon kaptar ekan. Tumshuqlari qalin ekan. Mana kaptar. Ha, savlati ham bor. Mana. Endi qora hakkaga solish kerak edi buni. Tayyor modasi ham bor ekan mana. Qora hakka moda. Mo sochlarchi? Juvona ikkalasi. Ha, nech pul ular? Sen 100dan ber. 100 ming so'mdan. Ha, endi qiziqqanlar chiqadi. Ohnarchi yana juvona. Juvonalar Ha, 200 ming. 800 ming so'm. O moda. Oq. Oq moda. Nech pul u? 1,5 million. 1,5 million. Hakkalar jup ekan a? Hakkalar jup. Jupi 600 ming deyapti. Jupi 600 ming so'm. Telefon nomeringiz nechi? 90lik. 90lik 772 37 07. 772 37 07. 37 07. Aloqaga chiqinglar, qiziqqanlar akalar, hakka ishqibozlari mana shu nardan olib paypali bitta modaga bitta parlasa, xudo xohlasa kaptar chiqarsa bo'ladi. Qora hakka, ha. Endi qora hakkaga parlagan ma'qulroqmikin? Maqsadga muvofiqroq bir. Bozoringlarni bersin. Sog' bo'linglar, kam bo'lmanglar. Mana mana. Astrolopmi bu? Qora nimami? Jerseymi? Jersey. Tog'a sizda kaptar ham hammasidan bor ekan, ha, ostog'i. Ham bor, kaptar, mushuk. Vo. Nima biznesda bu? Qoyil. Alloh baraka bersin. Iloyim, iloyim. Mana o'zimizni ham rasmga olib olingda. Ha. Ikkalarni ham olingda. Ko'pchilik meni olmayin deydi ostog'i. Nimaga olmaydi rasmga? Yo ozib ketamiz, yo kemirib ketamiz. To'g'rimi? To'g'ri. Ha. Hammamiz intilamiz. Intilaylik bu dunyoda. Yo'q, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Hali. G'arazlik qilish keragi yo'q. Omad tilash kerak. Hamma Hammamiz misol siz omadini bersin. ishimiz shu. To'ppa to'g'ri. Hamma aka ukada bu yerda. To'ppa to'g'ri. Bo'lsin qolsa sotamiz. Pensioner odammiz. To'ppa to'g'ri. To'g'risini aytish kerak. Hosh tog'a. Ayting, chiqaring, e'lon qiling. Alloh kuch quvvat bersin Hosh tog'a. Mana shunaqa 65 ga kirdik, hali ham dadil. mana shunaqa baquvvat bo'lib yuravering, ko'z tegmasin. Qani kurashgami? Ha. Shunday otib yuboraveramiz. Qoyil. Kuch quvvat doim mana shunaqa yuring aka. Mana shunaqa sog' salomat yuring. Rahmat. Bola narxini Qonunisi 200 ming. 200 300 ming. 300 ming Kami bor hamma. kami bor. Uyda yana bor. Makiya nimalari bor aka. Endi hozirgi telefon nomer bering endi. Telefon man nima o'zlari istab keladi. Ha, bu. Telefonni bersangiz haligi nima istiqomatda. Ha, telefon. To'g'ri. O'zlari istasa sal qiynaladi. Telefonda o'tirib olib, Qadriga yetasiz. Ha, o pochta quvardek deyapti-da o'shmas. Bo'l. Bunisi 200 ming aka, bunisi 300 ming kami bor. Bozorini bersin, sog' salomat bo'ling. Ha, yerda bular, bunday paroda bular. Ha. O'rdalar. Bir taraf, mana shu taraf o'rda, jo'jalar, tovuqlar hamma yoq chiqadi akalar. Quyonlar bor, o tomonda quyonlar ham chiqadi. Endi quyon agar vaqti bo'lib qolsa, olib beraman. Quyonlarni obzor qilib beraman akalar. Ishqibozlar uchun. G'ozlar nechi pul ekan, narxini bilib qo'yaylik. Uchovi 1 million. Bitta xo'roz ikkita makon ekan. Ha, 1 million ekan. Arzon, bu indiskilarchi 150 mingdan 150 ming so'mdan. Arzonlab qolyapti ekanmi? Ha? Arzonlayapti ekan-a? O g'aqillar o'rdalarchi? 50 mingdan ko'pmi? Tagi bormi? Mashimi? Ko'p bo'lsa telefon olardik-da. Ha, mana aka bozorini bersin. Mana o'rda. O'rdalarni ham narxini bilib ketamiz mana. Oppoq. 80 ming so'mdan ekan. 80 ming so'mdan ekan. Kami ham bor aka, hammasi. Kami bu. Quvayaptimi bular hammasi? Bu bedana ham sizdanmi? Bu haligi semiradigan ha go'shtga. Yarim kilo 600 gram semiradigan. Yo'q, maşalloh. Yarim kilo bo'lar ekan. Yarim kilogacha risolat. Voy, maşalloh. Zo'ru. Bedana sho'rva qilib, 250 gramdan 350 gramgacha. Bedana sho'rva qilib bosib yeyverasiz. 100% turyapti. Qo'y aka. Nechi puldan qilib berasiz? Qiziqqa. 25 mingdan aralashmaga qilib beramiz. Xo'roz makon ichida. Pochta ham qilib bera olasizmi? Pochta ham qilib bera olamiz. Telefon nomeringiz necha aka? 88 88lik. Ha? 65 55. 65 55. Aloqaga chiqinglar mana pochta. Turyapti hammasi. Ha, tug'yapti ekan bular. Hammasi makiyon ekan. Ha, 60 ming so'mdan. 60 ming so'mdan. Agar ko'p pul oladiganlar 50 mingdan beramiz. Hammasi. Tagi bor. Tagi bor. Tagi bor ekan. Aloqaga chiqinglar. Birovlar nechi puli bor? Bir yo'l olib ketaylik mana shu yerda obzor qilib. Broiler cho'jalarimiz 40 ming so'mdan. 40. Besi 1 kilolik. 1 kilolik 40 ming so'm. Объем i ko'p oladigan bo'lsa, buni ham tushib beramiz. Arzonlatib. Uchta raqib beramiz. Aka kam bo'lmang aka. Telefon nomerini oldik a. Oldik. Telefon nomerini yozingmi? Ha, ayt. 88. Ha. 236 65 55. 65 55. Aka kam bo'lmang, bozorni biz. Narsalari bo'lsa, Aha. Bozor yaxshi sharoiti bo'lmasa, borib kelishilgan holatda olaveramiz. Qanaqa parranda bo'lishidan qat'iy nazar. Yo'q, kam bo'lmang aka, kam bo'lmang. Sog' salomat bo'ling. Mana aloqaga chiqinglar. Ishqiboz odamda hamma yo'q bo'ladi. Menda o'zimda ham kaptar ham bor, tovuq ham bor, nima bo'lsa bor. Qolgan hamma aka-ukalarni ham bor. Uyda baribir tovuq boqadi. Bolalari boqadi, qiziqadi ko'pchilik. Olib qo'yapmiz. Bular kimdan? 3 kunlar sizdan aka charchamayapsizmi? Nech puldan nech pulgacha kaptar bor aka? 30 mingdan 200 minggacha bor. 200 minggacha bor. O'ynab uchadigan o'yinchilari ham bor. Aka telefon nomer bering. 91 91 480 63 43. Aka bozorni bersin. Aloqaga chiqinglar, 3 kunlar zo'rlari bor akada. Bular ham mana qora dumlar ham. Bu qora soch ham sizdanmi? Qora sochlar kimdan? Egasi savdo qilyapti shekilli. Savdo qilyapti chamamda egasi. Egasi indamadi-yu. Sog' bo'ling. Bular kimdan ekan bular? Egasi yo'q. Bozorda aylanib yuribdi maza qilib. Bola kimdan? Aka yaxshimisiz? Nech pul ekan qizil toshlar? $400. Jupi $400. Buchi? Modami? Narim. Aka telefon nomeri beramizmi? Kamini qilib berasizmi? Ha, arzonlatib berasiz aka. Nomeringiz nechi? Egasini nomerini beraman. Ha, sizniki emasmi bu? Ha. Necha? 94lik. 041 27 27 aloqaga chiqinglar akalar. Bozorni bersin. Bular kimdan ekan? Mo nar nech pul? 2 million. 2 million. Buchi? 500 ming, 500 mingdan ekan molar. Eski urug' ekan mol. Telefon nomeringiz necha? 99lik. 32 37. 430 32 37. 32 37 aloqaga chiqa olasizlar. Aka bozorini bersin. Ana shu ichida bitta zo'rlari, oralarida zo'rlari chiqib qolsa, to'xtab alohida обзор qilib beraman akalar. Bular kimdan ekan? Egasi yo'q ekan. Bular kimdan ekan? Sizdanmi? Bular nechi pul? Bu ikkovi nar, mono moda. Momodami? Ikki oldingni qayla. Nechi pul bu? Buni $200 deyapti. $200. $100 berish sotmadi. $100 ga berilmabdi. 1,5 million deyapti. 800 berish deyiladi. Aha. Onani hozir 400 ga oldi. 400 ga olindi, foyda bersa sotilaveradi. Sotadi, bo'lsa achchigacha bolasini oladi. Bolasini olamiz. Telefon nomeringiz nechi? 90lik, 91lik, 91lik 607 Ha? 32 58. 32 58. Aloqaga chiqinglar. Bu pastdagilar hammasi modami? Bo, nar. Ono nar. Nar nechi pul? Narni 600 deyapmiz. 600 mingmi? Ha, 600 ming. 600 ming, ha. Hozir. Bola modani ham 800 deyapti moda. Ha. Bolani ham 600 deyapti. Yengil, bunaqa bizda nimasi yo'q, bu dehqonmiz. Aka, hozir telefon nomeriga aloqaga chiqa olasizlar. Aka, bozorini bersin. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. 3 kun ekanman mana. Bugun bozor chiqibdi. Hozirgi kunda kasalliklar yana ko'p tarqadi. Mana Ulug'bek akam. Ulug'bek akamda ham anaqa vitaminlar, manaqa tayyorlab olib chiqyapti mana Ulug'bek akam. Assalomu alaykum. Ulug'bek aka, sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat aka, Allohga shukr. Ha, yurib ishlar bilan bo'lib qolyapmiz aka. Mololar nechi puldan mana tayyor? Bular uka 5000 so'm. Vitaminlar 5000 so'mdan. Mana yuvib qaynatib tayyorlangani, mana 4 xil narsadan bo'ladi va ahayda o'zini yemaydi kapta, 3 xil narsadan bo'ladi. Mana rakushka ham o'zini yemaydi, 3 xil narsadan bo'ladi. Moy ham 3 xil narsadan tayyorlanadi. Ichida holatlari отравление qilmasligiga kafolat beramiz. Xudo xohlasa mana. Qiz so'raganlar bor. Pochta qilib bera olasizmi Ulug'bek aka? Любой joy. Bu joyga pochta bor ekan akalar mana. Idishlar. Ikkitasi 25 ming. Hozir rosa mana shunaqa пик сезон. Пик сезон mana shu bars omma effekt beryapti. Men ham Bir tomchi tomizib bitta tomizib qo'ysa ertamangacha sen ko'r, men ko'r qilib yuboryapti. Pitlardi. Bu nechi pul? 12 ming so'm. 12 ming so'm. Bu kashani ham zo'rlari bor. Bu juvonalar uchun ha. Shprislari ham bor mana original shpris o'zini. Original, bilan mana. qo'shib beramiz. Shlanka sani hamma Bu haligi unaqa aptekalardan topolmaysizlar buni. Men istab ham topolmadim-da, kelib qolibdi. Nechi pul bu? Bu 75 ming so'mdan. 75 ming so'm. Sanilari zapas bo'ladi. Shlankalari заводской bo'ladi, qo'shib beramiz bekargacha. Qoyil. Qoyil. Mana kashachi? Kasha 180 ming so'm. 1 kilo. 180 ming so'm 1 kilolik. Juvonalarga zo'r. Hatto juvonaga bemalol. Bemalol ha. Bemalol yetadi. Mana bu idishlar, mana dezinfeksiya uchun manaqa apparat. Bu nechi pul mana shu? 40 ming so'm. Bitta olib qo'yish kerak ekan, mana shundan. Dinamikda Ha, fasillatib boradi. Ancha xizmat qilar ekan, pishiq ekan, baquvvat ekan. Bola nechi pul manovi? Karmushka. 35 ming so'm vitaminlar. Mana Vitaminga. 15 mingdan tortib yo ketaveradi. Ha, katta kichikligiga qimmatlab ketaveradi. Qanaqa dori hozirgi kunda kasalligiga qanaqa? Ha. Kasallikka dorilar bor. Ha, telefon nomeringiz nechi? Mana qizil ukollarimiz butun holiga 900 ming so'm. Ha. Kuralimiz ham butun holiga olsa 900 ming so'm. Mana shu ozgina foyda qo'yiladi. Parastor bir litrga bo'ladigan 15 ming so'm mana shularda. 15 ming so'm. Hozirgi kunda mana уже kasalliklar ko'paydi, yana boshlandi-yu. Kasallik tugamayapti. Ha, уже yana kuchayyapti-da. Kaptarni holatiga qarab qanaqa dori kerak bo'lsa, Ulug'bek akamga aloqaga chiqsanglar, o'zi maslahat berib, ha, Ulug'bek aka dori darmon pochta qilib beraman. Gollandskiylarimiz ham bor Ha. hammasida. Aka, telefon nomeringiz nechi? 99 99lik 003 00 411. 44 11. Aloqaga chiqinglar, mana kasalliklar uchun dori kerak bo'lsa, hamma doridan bor, o'zi maslahat berib dorini olib pochta qilib bersa, Xudo xohlasa effekt beradi. Chet elli dorilari bu yerda ko'p hammasi. Vaksinalar ham bor, yaxshi vaksinalar gollandskiy. Gollandskiy. Vaksinalar ham qilib beraveramiz. Holatini to'shni aniq, endi kaptarni o'zini olib kela olmasanglar, holatini to'shni tushuntirsanglar yaxshi bo'ladi, ha, Ulug'bek aka. Hali bir aka odam, ha, bir aka odam kaptanim shunchayapti deb turib qolgan narsani aytmaydi haligi. Qolganini o'zimiz sug'urib olamiz. Ha. To'shni aytilsa holatini olib kelinmasa. Dorini olsanglar albatta inshaalloh effekt bo'ladi. Ulug'bek aka bozorni bersin aka, sog' bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Shuhrat akadan mana shu yerdan boshlaydi, bu tomonni mana shu yerdan olib ketamiz endi akalar. Shuhrat aka, sog'ligingiz yaxshimi? Bormisiz? Ha, xonadonlar tinchmi? Aka, mana shu narx nechi pul? Boshqacha turibdi-ya. Ha? 2 million kami bor. Yosh ekan, xudo xohlasa. Mono narchi. Eski urug'lar, ha. Bular nechi puldan? 1,5 million. 1,5 million, 2 million, Modalar ham 1,5 million. 1,5 milliondan mana modalar. 1,5 milliondan. Puchi. Mana shunaqa ekan, a? Mono narda. Mono modami? Narmi? Ha, hozir ko'rgan ekan. Mana shu chiroyli ekan. Moni ham oyoqlari chiroyli ekan, nargilari. Mana ko'ringlar, yoqtiringlar. Eski urug' ishqibozlari aloqaga chiqinglar. Kampar eski urug'lar. Telefon nomeringiz nechi? 94lik 288 40 57. 94lik 200 388 40 57. Mana shu narda ham oyoqlari rosa uzun ekanda, mana shuni bo'yni, oyog'i. Haydaylik-da. Pari ham вообще boshqa toza ekan mana shuni. Paypaqlari ham chiroyli ekan. Tulovdi ekan kaptar. Figurasi chiroyli ekan mana shu kaptarda. Pari ham boshqacha toza. Pari ham toza ekan mana shu. Qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Kamini qilib berasiz, Shuhrat aka, qoralar sizdanmi? Bu qoralar nechi pul? Qoralar 2 million jupi. Jupi 2 million. Kamini qilib berasiz, xudo xohlasa. Narigi ko'rmi bir tarafi? Ha. Bir ko'z og'riq ekan. Aka bozorni bersin. Bular kimdan aka? Sizlardanmi? Yaxshimisiz? Nech puldan ekan oqlar? Ko'modan meniki, nar faktoriga olib qo'yib. Nech puldan endi? Narx 2 milliondan kami bor. 2 milliondan kami bor. Narda olibdi. Telefon nomer beramizmi? Qiziqqanlar sotilib ketsin, ha, bo'lmasa. Sotgisi kelmayaptimi? Yo'q, sotilib ketib qolsa-chi deyapti. Ha, endi uyda ham bordir-u. Telefon qilib deyapti. Ha. Ha, bo'pti. Bozorini bersin, yaxshi pullarga sotilsin aka. Bular egasi yo'q, hech kim yo'q bu yerda. Bular kimdan ekan bir? Egasi yo'q. Juvonlarni ham egasi yo'q. Bular kimdan ekan? Assalomu alaykum. Mahalla bu yoqqa o'tib qolibdi-yu. Yaxshi bor bizning mahalla. Moy ham sizdanmidi? Ha, bu mana shu yerdan buyog'i. Narxlar nechi puldan, Iqror aka? Dollar serpa. Serpanlar 300 dollar. Tumshuqlari qalin ekan. Dollar. 400 dollar kami. 400 dollar. Paypalar yulingan, paypalar bir qarishdi. Xudo xohlasa. Pastay sizdan emas, a? Ilhomjon qani? Bu sizdan emasmi? Yo'q, Ilhomjon. Sizdagini obzor qilaylik, keyin qaytaveramiz. Yaqin obzor qilaylik. O, mana. Serparlar mana. Serpar ishqibozlari. Nechi pul ekan, ha? 2000 dollar jinda kami. 2000 dollar kami bor. Buchi Ko'k ko'zlar kampar. yosh ekan mana shu. Ha, yaxshi to'g'ri. Modasi bilan 1,5 ming dollar mana modasi. Ko'k ko'z ikki oy ham. Mol jupimi? Ha, mana shu bilan mana ko'k ko'zlar jup. Jup. Juvona mallachi Malliki 600 dollar jinda kami bor. 600 dollar kami bor. Kampar mana 600 dollar jinda kami bor. Kamini qilib berasiz, Iqror aka, qiziqqanlarga mana. Mono ham malla ham mana shu o'ngaylari, to'shlari keng kaptar ekan, yelka bor kaptarda. Polvon ekan mana shu kaptar. Malla ishqibozlari. Oqqa parlaydigan mallavosh. Oqqa tushadigani mana shular. Mana ko'ringlar. Hozir alohida yana bitta bir qator obzor qilamiz buni, alohida o'zini. Instagram, TikTok kanallarga alohida obzorini qilamiz shuni. Xudo xohlasa. Iqror aka, mana nar Ular 2 oy, 2 oy 3000 deyapti. 3000 dollar. Juvonachi? Juvona 600 dollar. Mono nar Ular gap yo'q ekan omma mana shu nari. Voy, mashalloh, mana shu chiroyli nar ekan mana. Go'zal. Mana sizlarga ham yoqyaptimi? Mana shu kaptar gap yo'q kaptar ekan. Kallalari ham chiroyli ekan. Buni ham alohida obzor qilib beramiz, xudo xohlasa. Hozir alohida olamiz qaytib. Kamini qilib berasiz, Iqror aka. Pastdagi sizdanmi? Pastdagilar nechi pul? Pastdagi 400 dollar serpar moda. Moda 400 dollar, 300 dollar nar, 200 dollar moda. 200 dollar moda. Qani bor? Ha, telefon nomeringiz nechi, Iqror aka? 97 044 39 00. 97lik 044 044 00. 39 00. Buni alohida kelib obzor qilamiz hozir. Bu yerdami? Ha, mahal. Ha, ikkita mahalla u beti bu beti ekanda. Ishlatadigan hali kecha so'ra obzor qilgan, hamma so'rayotgan mana shu. Ko'k ko'z, ko'kcha. Onalar ham bor. Figurasi chiroyli ekan, ha. Figuralari ham chiroyli ekan, mashinalar ham chiroyli ekan. Buni nechi pul dedingiz narxini? Bu 1000 dollar narxi. 1000 dollar. Moda 600 dollar. 600 dollar. 500 dollar jinda 500 dollar kami bor akalar. Tumshuq qalin ekan kaptar. Kalla Yaxshi kaptar 7 oylik juvona bu. Paypag'i bir qarich hali o'sgan yo'q. Me'yoriga to'lgan yo'q. Tomosha qilinglar, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar mana. Haqiqiy mana eski cho'rni jo'qlardan. Hali chachishmagan. Buni alohida buni ham obzorini qilamiz. Ko'zi qara. Qovoqlari solingan derskiy kaptar ekan. Mo sizdan emas bular. Yo'q, sayfini olmas. Aka bozoringizni bersa, hozir kelaman. Xo'p. Anvar akamdan mana dorilar. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Aka, Aytgan dori bor. Hammasidan bor ekan. Bor. Ashi gap akalar, diagnozni kaptarni olib kelolmasanglar, to'shning holatini aytsanglar, ashinga qarab, ha, birardali u yer bu yerini ba'zi joylarini aytmaydi, dorini olib boradi. Mana shu oyoq og'riqlarga, qanotga osilganlarga 11 kun ichida tuzatadi. Muloq Mana shu narsani juda ko'pchilik so'rashyapti-da. 11 kunda tuzatadi xudo xohlasa. Mana Ko'pchilik so'rayapti shuni. Hozir buni og'yapti hozir rosa kaptarlar, juda ko'p kaptarlar. Bulardan og'ziga chimdir solsangiz ham tuzatadi. Xudo xohlasa. Ko'z og'rigan, burni oqqan, og'zi shilimshig'i borga. Qolgan hamma kasallikka dori bor ekan. Lekin mana shu qanot og'riqlarchi, oyoq og'riqlarga ko'pchilik so'rayapti. Mana akalar, Yo'q, bizda yo'q. telefon nomeringiz necha hozir aka? Telefon 90lik, ha. 540 07 77. Telefon nomeriga aloqaga chiqinglar, pochta qilib beradi. Holatini aytsanglar, xudo xohlasa. Bu vitaminlarni nechi pul sotyapsizlar? Bular hammasi 5000. 5000 so'mdan. Bularni ham pochta qilib beradi, xudo xohlasa. Aka, bozorini bersin. Aka, sog' salomat bo'linglar. Biz endi mo tomondan keldik. Ana shu narida alohida обзор qilamiz, xudo xohlasa. Hamma parvoz ishqiboz aka ukalar mana shu yerda bozorda. Bugun oldingidan ham ko'p chiqibdi, payshanba kuni oz chiqardi. Bugun har doimgidan kaptar ko'p. Ishqiboz aka ukalar ham ko'p chiqibdi. Olmanglar, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bular kimdan ekan? Egalari yo'q. Pastdagi juvonalar kimdan? Boshimali akamiz. Boshqacha yo'q kaptarlar. Juvonalar chiroyli chiqibdi juvonalar. Abdurashid aka sizdanmi? Abdurashid akamdan ekan, mana. Bash juvonalar nechi puldan? Bir tovoq emasmi bular? 600 dollar. Nargisichi? 100 dollardan ekan bular. Mana go'zal chiqibdi juvona, ko'z tegmasin. Telefon nomerini beraylik. Bog' shamolga chiqish ortini. Bog' shamolga chiqa olasizlar ekan. Bog' shamol Abdurashid akamdan. Qodir aka, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshi? Sizdanmi bular? Yo'q, akaniki o'zi yo'q. Bog' sizdanmi bular? Bor, bering aka menga. Bular juppi? Nar moda. Mana moda ekan, mana bu nar ekan. Nech pul bular narxi? 2 milliondan kami bor. Juvonalarchi? 1,5 milliondan kami bor. Kamparlardan chiqqan ekan, kampar ekan. Chiroq. 700 mingdan pul berishyaptimi? 700 mingdan pul berishyapti ekan, bermayapti. Chiroyli chiqdi ekan. Ha? Ha? Mollari? Mononisi? Chiroyli. Bittasi aslida oluvsiz. Ha. Ha. O'xshayapti. Oma chiroyli bo'lib ketdi, oma. Faqat moda ko'p moda beryapti. Moda Ishlaydigan moda. katta bo'lgan sari ochildi kaptarlar. Bu 3 ta bolasi bor edi. Mana 700 ming so'm pul qilishdi, bermabdi. Qiziqqanlar aka telefon nomeringiz nechi? Yo'q. Mana shu yerda sotilib, bozorini bersa, sotilib ketsin. Qodir aka, telefon nomeringiz nechi? 802 95 75. 93 802 95 75. 95 75 aloqaga chiqinglar. Bozorini bersin. Akalar, sotilib ketsin. Sog' salomat bo'ling. Ha, sog' bo'ling. Bular kimdan ekan? Hayotbek aka sizdanmi? Sog'ligingiz yaxshimi? Ha. Aka, nechi puldan ekan narxlar? 1,5 mingdan. 1,5 mingdan. 1,5 ming dollardan ekan mana akalar. Serpa, monar. Mana moda. Mana shu u moda ham chiroyli ekan kallalari. Mana akalar, ko'ringlar, ishqibozlar. Telefon nomeringiz nechi? 99lik. 499 72 10 72 10 aloqaga chiqa olasizlar. Sochlar ham sizdanmi pastdagi? Pastdagi sizdanmi Hayot aka? Bular nechi puldan? 600 dollar jupi. Jupi bular? Jup 600 dollar. Ha, juvonachi? Moda chiqadimi bu? Ha, 1000 dollar kami bor ekan. Serpar ekan bu ham. Kamini qilib berasiz aka, xudo xohlasa, qiziqqanlarga. Aka, bozorni bersin. Aloqaga chiqa olasizlar. Bular kimdan aka? Mononar eski kampar gap yo'q ekan. Mana shu ham kalla tumshuqlari ham chiroyli ekan. Tumshug'i qalin ekan kaptarda. Ko'z toza ekan. Egasi yo'q. Egasi yo'q. Bular kimdan ekan? Egasi yo'q. Azamat aka. Bormisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Mono moda nechi pul mana shu? Mochi? Modami bu? Narimi? Moda nechi pul dedingiz? 300 dollar kami. 300 dollar kami bor. O'zimiz haqiqiy Andijon. Voh, kallani ko'ryapsizlarmi? Bu kalla вообще boshqacha chiroyli ekan, bu. Ha, kallasi. Kallasi go'zal ekan, chiroyli ekan mana shu. Paypa u sinib qolgan ekan, a? O'rtami, kattami paypa? O'rta ekan, a? Kattami paypa? Kampar ishqibozlari aloqaga chiqinglar, kamini qilib berasiz, Azamat aka? Telefon nomeringiz nechi? 93 212 26 85. 93 212 26 85. 26 85. Aka, shuni oling, qo'lingizda bitta kallasini ko'rsataylik. Mana shu moda kallasi, ko'zi, mana tumshuqlari qalin. Katta jiyalari toza, ko'zlari ham toza ekan akalar. Mana kalla. Kamini qilib berasiz, Azamat aka, qiziqqanlar aloqaga chiqinglar, moda istaganlar. Mana paypalari siniq chiqyapti yana. Chiqyapti. Nasiga ekan. boradi. Endi singanlari ham bor ekan, xudo. Aloqaga chiqinglar mana Azamat akamda. Modani o'zi kichkina ham emas ekan, ja. Kaptarni savlati ham, nimalari ham hamma chiroyli ekan. Aka bozorini bersin. Moda istaganlar aloqaga chiqinglar. Olmanglar. Juvonlar nechi puldan aka? 1,5 milliondan. 1,5 milliondan. Narmoda aniq bo'lmadi bular hali. Juvonchi. Moda bo'ldi. Moda bo'lyapti, ha. Narigi nar ashi. Mana shu nar. Mola dargi nor mola. To'shama. To'sham dargi nor. Nech puldan dedingiz? 1,5 1,5 milliondan. Kamini qilib berasiz, xudo xohlasa, kelishtirib. Telefon nomeringiz nechi aka? 93lik. 93lik. 416 416 0070. 0070. Mana akalar, ota-enasi o'zizdami? Ota-enalarini ko'rib olaverasizlar. Bular ham bir tulab oqarib ketadi, xudo xohlasa. Mana qizil to'sh ekan, ha? Qizil to'sh nechi pul dedingiz buni? 1,5 million. Ota-enasi o'zizda buni, ha? Ha. Qizil to'sh. Buchi U 2 million. 2 million. Telegramda ota-enalarini agar kela olmasa, tashlab bera olasiz. Kelsa ota-enasi o'zida ekan, kelib ko'rib, ota-enasini ko'rib, bolalaridan olsanglar bo'ladi. Kelishtirib berar ekan. Aka bozorini bersin aka. Bular kimdan ekan? Egasi yo'q. O mana turbachi. Biz turbachi deymiz, uni ko'pchilik, ya'ni pavlin turbachi. Bundan ko'pmi? Ha? Buni ham ishqibozi bor ekan. Ishqibozi ko'p aka. Ko'p ekan buni. Nech pul bu? 500 ming so'm kami bor. Bu modasimi bu? Modasi aka. Modasi. Nari sotilib ketdimi? Nari sotildi aka. Nech pulga sotildi? 150 ga beringlar. 350 ming so'mga nari sotilibdi mana. Modasi ekan. Uyda yana bor ekan akalar. Telefon nomeringiz necha? 93lik. 93lik. 629 629 47 47. 47 47 aloqaga chiqinglar turbachi. Bu haligi dekorativniy kaptarlar uyda qo'yib yuborsanglar, mana tomosha qilib o'tiradi. Mehmonlar kelsa ham chiroyli ko'rinadi, xudo xohlasa. Bular kimdan ekan? Bu Oybek aka, sog'ligingiz yaxshimi? Ha, rahmat, Allohga shukr. Aka, narxlar nechi pul aka? Bu nar 200, bu nar 150, 150. Modalarchi? 250. 250. Bular arzon. Ha, Bular 50 dollardan. 50 dollardan. Bu ham sizdanmi? Ha, mendan. Bular 1 milliondan tanlab olaverasiz, kami bor. 1 milliondan kami bor ekan. Kishmish narmi, modami? Moda, uka mana bilan juft tuxum qo'yishdi. Ha, ikki juppi. Tuxum qo'yibdi. Moda ekan mana kishmish. Kishmish. Ana aloqaga chiqinglar. Ana eski uruvdicha ko'zi shamollab qolibdi. Yo cho'qib yuboribdi ko'zini, cho'qishib yuboribdi bu ish. Oybek aka, telefon nomeringiz necha? 99 99. 67 98 11. Aloqaga chiqaverasizlar, bozorni bersin. Mana. Hayot aka, hormang. Narxi nechi pul bo'ladi Hayot aka? Narxi 2 million. 2 million. Qo'shtachi? 2 2 million. Ha, 2 2 million. Rosa ayolari balat ekan, bo'yni. Yosh ekan ham onalar, ha? Yosh 10 oy yoshiga yetdi. Mana. Aya balat ekan mana. Aya bilan bo'yin bir xil ekan. Nechi pul Kaptar yosh ekan, qiziqqanlar. Mana tayyor kamparlar. Ha, sizlarga ichkaridan olib beraman. Borini so'ravering. 1 millionga oz. Mana. Bu qanotlar ajrab turibdi mana kaptarda. Figura, kaptar, figura chiroyli. Figurasi chiroyli. Endi kallasi yuvoshroq, lekin bu yosh ekan. Tuloqlar davomida yana kallalari o'zgaradi. Qanot ajrab turibdi, aya baland. Paypag'i ham chiroyli ekan. Tumshuqlari ham qalingina ekan. Kaptar har holda chiroyli, go'zal kaptar mana figurasi ham. Olinglar mana shuni. Kampar ishqibozlari bitta yaxshi bitta modaga solsanglar, Xudo xohlasa kaptar olsanglar bo'ladi. Kaptarda yelka ham bor ekan kaptarda. Mana. Bu qiziqqanlar aloqaga chiqinglar. Telefon nomeringiz necha? Telefonimiz 94 043 57 07. Bozorini bersin. Aloqaga chiqaverasizlar. Pastdagi ham sizdanmi? Oybek akadanmi? Oybek aka? Oybek aka nechi puldan ekan bu sochlar? Hammasi nar. 1 milliondan kami bor ekan. Tanlab olaverasizlar ekan. Hozir Oybek akamga aloqaga chiqaverasizlar, Asaka. Asakali aka ukalarga alangalik salom. Bozorni bersin. Bu ular kimdan ekan? Hayot aka sizdan bular ham. O oh nechi pul? Ohmoda 800 dollar. Ohmoda 800 dollar ekan mana bu ham chiroyli ekan. Qizi точно. Bu 500 dollar. 300 dollar. 300 dollar. 300 dollar. Чёрный жопа lardan chiqqanmi bu? Hozirgi telefon nomer Hayot akamga aloqaga chiqaverasizlar. Pastdagilar kimdan ekan? Sizdanmi? Qoralar nechi pul ekan jupi? Qoralar 300 dollar. 300 dollar. Narmoda. Narmoda. Jup ekan. Bular ham narmoda. Ha, bular ham narmoda. Bular nechi pul? Bular 1,5 million deyapti. 1,5 million. Mo bir tarafi ko'rmayapti ekan buni. Ha, mana modasi. Modasini bir tarafi ko'r. Ha. Telefon nomeringiz nechi? Bu Mallavoshda 93lik. 177 177 70 57. 70 57. Mallavoshnicha haydang aka. Mana shu Mallavoshni paypaqlari ham go'zal ekan ha, xudo xohlasa. O'rta ekan ha paypag'i. Yo'q, qanot paypa sinib ketdi toshdan. Sinib ketibdi mana. Kaptar ko'ringlar, Mallavosh. Oqdan chiqqan. Oqlardan chiqqan, oqqa solsanglar bo'laveradi. Xudo xohlasa. Chiroyli kaptar ekan. Buni kamini qilib berasiz aka. Pul qilishdimi? Bozor nechi pul qilishdi bozor? 1 million berishdi. 1 million berishdi bozorda. Icha picha qo'shsa berasizmi? Ha, icha picha qo'shsa beriladi. Akalar aloqaga chiqaveringlar. Chiroyli. Har holda yaxshi bitta modaga solish kerak. Aka bozorini bersin. Bu tomonlarni ham olamiz. Hormanglar. Otabek aka, Muzaffar aka, sog'lig'ingizdan. Bular nechi pul ekan Halim aka? 500 dollar juppi bular. Telefon nomeringiz nechi? Ha, jiyan.